Assalomu alaykum, kanalimga xush kelibsiz. Bugun men sizlarga shvetsarski merenga tayyorlab ko'rsatib beraman. Men buni bugun birinchi marta tayyorlab ko'rdim, natijasi yomon emas. Bu bezak turi boshqalaridan o'zini shaklini qattiq ushlab turishi bilan ajralib turar ekan. Keling esa tayyorlanish jarayoniga o'tib olamiz. Birinchi navbatda masalliqlarimizni tayyorlab olamiz. Bizga 160 gram shakar kerak bo'ladi va 3 ta tuxum oqi. Idish yog' va suvdan xoli bo'lishi kerak, ya'ni toza va quruq bo'lishi kerak. Tuxumlarni oqidan sarig'ini ajratib olamiz. Bu yerda biz juda ham ehtiyotkor bo'lishimiz kerak, chunki tuxumning sarig'i oqiga aralashib ketishi kerak emas. Masalliqlarimiz bir xil haroratda bo'lishi kerak. Bizga tuxumlarning sariqlari kerak bo'lmaydi. Ulardan chak-chak yoki boshqa bir shirinlik tayyorlashingiz mumkin. Retsept bo'yicha bitta tuxumga 60 gram shakar yoki shakar upasi qo'shilishi kerak. Lekin menda tuxumlar biroz kichkina bo'lganligi uchun 55 gramdan qilib olib oldim shakarni. Tuxumni oqiga shakarni qo'shganimizdan so'ng bug'lik vannada ularni yaxshilab aralashtiramiz. Ularni ko'pirtirish shart emas, faqatgina o'sha shakarni eritib olgunimizcha aralashtirishimiz kerak bo'ladi. Shvetsariya merengasining retseptida uni bug'da tayyorlanish uslubi bilan ajralib turadi. Olovning pastligiga e'tibor qarating. Bo'lmasam tuxum oqlari omletga aylanib qolishi mumkin. Shakarning butunlay eriganini bilish uchun uni ushlab ko'rishingiz mumkin. U silliq bo'lsa, demak tayyor. Issiqlik holida mikser bilan ko'pirtirishni boshlaymiz. Boshlanishida mikserning pastroq tezligida aylantiramiz. Keyinchalik esa baland tezligida aylantirib, eng yuqori tezligida mikser qilishda davom etamiz. Qattiq ko'pik bo'lganida mikserni o'chirishingiz kerak bo'ladi. Buni o'zingiz ham sezasiz, chunki aylantirish og'ir bo'ladi. Men bu bezakka 2 xil rangdan foydalandim. Oq va pushti ranglardan. Siz 3-4 xil rangdan foydalanishingiz mumkin. Konditer qopiga joylashtirib bo'lganimizdan so'ng bezakka shakl berishni boshlaymiz. Men kichik nasadkani tanlaganligim uchun menda shakli noaniqroq chiqdi. Siz
katta nasadkani tanlasangiz, albatta chiroyliroq chiqadi. Bambukovi chopchalarni bir-biriga xalaqit bermagan holda bezalanichiga tiqib chiqamiz. Duxovka eshigini 1 sm atrofida ochiq qoldirib, 1,5 soat davomida pishirib olamiz. Bu duxovkaning ichidagi ortiqcha namlik chiqib ketishiga yordam beradi. Bunday cho'pli bezalardan tortlarni bezashda va shirinlik buketlarini yasashda foydalanishingiz mumkin. Yoqimli ishtaha.